Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana bu ismlar jannat kalitlari dedilar. O'sha odam jannatga kiradi. Qachon? Jannatga kirishligi uchun bir monilik bor, bir to'sqinlik bor. Nima? O'lim. Kimiki Alloh taoloning 99 ismi sifatini yodlagan bo'lsa, Alloh taolo uni jannatiylardan qiladi. Birodar, yo'llarda yuramiz, safarda yuramiz, shuni yodlang. Qayerdan topaman deysizmi? Birodar, bugun qayerdan topamiz deyishga savol beradigan odam yo u aqlsiz yoki u dangasa. Bugun mana xohlagan telefonimizni internet tarmog'iga shunday savol bering, Alloh taoloning 99 ismi sifati. Bering, xohlasangiz arabiysi, xohlasangiz o'zbekchasi, xohlasangiz ruschasi, xohlasangiz inglizchasi, xohlagan tilda chiqarib beradi birodar. Shuning uchun o'shani yodlang. Farzandingizga